Selam millet assalomu alaykum turki kuni qadrli obunachilari hammanglarni <laughs> kanalimizda ko'rib turganimizdan juda yam xursandmiz ko'pchiligini <laughs> e e'tirozlariga yoki talablariga binoan <laughs> kursda o'tadigan kitobimizdan o'rgatishlarimizni xohlashdi ya'ni kursda qaysi kitobdan o'tsangiz videolarni ham shu kitobdan qo'ying deyishni işte, tavsiya qilishgan edi biz qolgan joyimizdan xudo xohlasa kursda qaysi kitobdan o'rgatsak xuddi shu kitobdan ham dars videolarni joylab borishga harakat qilamiz va qolgan joyimizdan davom etaylik kursda xuddi shu kitobni o'tamiz masalan yani kurslarimiz bor onlayn kurslarimizda ham xuddi shu kitobni o'tamiz va xudo xohlasa bundan keyingi videolarimiz ham xuddi shu kitobdan bo'ladi Yani bugün yeni eklediğim yani mavzu bizdeki ise şu konuca organın gelen mazulardan Sal başka tür yani burası şurası orası bu yenge mazu burası ne demek bu yer bu yer şurası ne demek şu yer yani orası bu yer Endi yani kaçan burasını işletmiş kaçan şurasını işletmiş kaçan orasını işletmiş karıla burasın neresi inceleyelim bakalım şimdi arkadaşlar Burası neresi? neresi degani qayer savol beryapti oxirida so'roq bo'lsa ya'ni so'roq so'rayapti bizadan buressi neresi burissi market deb javob beryapti market rasmni ko'rganlaringdagi market lekin bizga judayam yaqin turibdi strelkaga qarasanglar mana bu chiroyli qizga mana bu market yaqin turibdi yaqin turgani uchun burii neresi buresi market demak nima kelib chiqadi bundan bizga yaqin bo'lgan narsalarga biz buressi neresi degan savolni beramiz endi shurasi yeah. neresi endi bu qizga maktab masalan shurasi o'qul shurasi neresi shurasi o'qul ya'ni maktab maktab bu qizga uzoqroq turibdi ya'ni marketga nisbatan uzoqroq market yonida bo'lsa o'qul ko'chani boshida ko'chani boshida biz qanaqa savol beramiz ko'zimiz bilan ko'rib turibmiz ko'zimiz bilan ko'rib turganimizdan keyin bizdan bizden sal uzoqroq bo'lsa shurasi neresi degan yani, savolni beramiz va vas degan javob olamiz ya'ni bu yaqin u bizdan sal uzoqroqda endi uchinchisi o'resi o'resi judayam uzoqroqda ya'ni u ko'chani boshida deylik misol uchun bizga judayam uzoqda biz nima deymiz qo'limiz bilan ko'rsatamiz ko'rsatamizmi xohlasak bilmayman ko'zimiz bilan ko'rsatamiz ko'rsatamizmi neresi deymiz uzoqda bo'lsa neresi oresi park ya'ni park normal o'zbekchada ham park ya'ni farqi shu burisi yaqindagi e, joylarga shurisi o'rta uzoqlikdagi joylarga orasi juda yam uzoq bo'lgan joylarga nisbatan ya'ni shaxslarga yoki narsalarga nisbatan emas joy ya'ni ko'chmas mulk deylik uy deylik market deylik joy nomlariga nisbatan aytiladi endi uh, pastda o'tgan darsda nimani o'rgandik bu ne bu kim bu ne jonsiz narsalarga nisbatan narsalarga jonsiz predmetlarga bu kim canlı yani insanlar gene insanlar ve burası neresi bu yer kayır joy nomlar joylar yani bu ne mesela bunu bakalım arkadaşlar bu ne bu ayakkabı yani resimdeki ayakkabı bu ayakkabı bu ayakkabı şu ne şu bardak arkadaşlar şu bardak ve o ne? O arı ya da bal arısı hiç fark etmez. Yani bu bizge yakın şu orta uzaklıkta o cüdeyem uzaklıkta. En de joy insan yeni İnsan hem şu bu şu o bu yakında şu ortada o uzakta. Yani bu kim? Bu öğretmen. Yani oktuğu Bu öğretmen. şu kim? Şu usta. Yani normal bizden sal uzaklıkta. O kim? O Ahmet. Yani bizden uzakta. Yani usta ya ki öğretmen nispeten bizden uzakta. Ahmet. Yani join on vergi gelelim. Burası neresi? Burası neresi? Burası bize yakın olduğu için bu soru soruyor. Burası eczane. Şimdi şurası neresi? Şurası bizge sal uzoqroqda bo'lgani uchun shunaqa shurasi manar ya'ni meva sabzavot sotadigan joy mana orisi orisi bizga uzoq o'risi frin ya'ni novvoyxona bizani o'zbek tilida o'risi f bu yerga qaysi savolni beramiz komentariyada bemalol yozib qolishinglar mumkin davom etaylik bu ne bu belgisaya ya'ni kompyuter bu bsr bu kompyuterni belgilagan bu fil bu so'rovni bu savolni predmetlarga narsalarga hayvonlarga nisbatan ishlatamiz bu fil bu televizion u bu jeb telefoni cho'ntak telefoni ya'ni va bu fotograf makinasi fotograf makini fotoapпарat bu chorab ya'ni nosки paypoq endi bu kim jonlilarga nisbatan odamlarga nisbatan insonlarga nisbatan bu kim savolini beramiz bu ranji ya'ni o'quvchi bu taksi shoferi ya'ni taksi shofyori bu reman ya'ni o'qituvchi bu doktor doktor ya'ni o'zbekchada doktor bu hamshira esimdagi hamshira bu baliqchi ya'ni bu baliq sotadigan tog'a kelime dünyasını bırakalım. Şimdi arkadaşlar buraya kadar öğretmek istediklerim bunlardı. Yani burada biz neyi öğrendik arkadaşlar? Burası neresi? Bu kim? Şu kim? Mesela bu kim? Ve bu ne? Burası neresi? xuddi shu shaklda o'rganganlarimiz bular bo'ldi bugungi videoyimiz qisqa bir shaklda tushuntirishga harakat qildim savollaring bo'lsa yoki ustoz mana bu joyda noto'g'ri qildingiz mana bunaqa bo'lardi degan yani, fikrlaring bo'lsa bemalol komentariyada yozib qolishlaring mumkin bugungi videoyimiz shuetgacha edi hammanglarga rahmat video yoqqan like bo'lsa layk bosib obuna bo'lishni unutmaymiz